Bazada sizdan bir narsa so'rasam maylimi? So'rang. Qanday o'g'lingiz? Siz oilamizda kim bo'lasiz? Sizning o'g'lim baxt prezident davlat. Abam kim bo'ladi o'g'li? Abam prezident bo. Abam davlat. Acham bilan buvam kim bo'ladilar? Endi prezident davlat. Qatponuk esam ba acha bo'l. Ha unda biz kim bo'lamiz biz? Sizlar davlat uchun prezidentga haq uchun aytmaysiz. Otasi bir haftadan keyin komandirovkaga ketgandi. Alo, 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 dada. Davlatimizga yangi prezident keldi, esim uxlayotdi, xalq xavotirda.